Teslani o'ynatamiz, akalar, qaranglar, qaranglar, mana ketdi mana. Op, light showni boshlab yuboramiz mana. Qani? Bismillahir rohmanir rohim. Hammaga mana Teslada muzikasi boshlandi. Qiladigan ishlarni qaranglar, buni qiladigan ishlarni. Light show! Oh! Muzikaga moslab faralar o'chib yonyapti, bormi? Mana, oynalari ham ochilib yopilib. O'zi ochilib yopilyapti mana. Ey, mashinada olib borib mana shunday to'y qilib topshiraman sizlarga, bom. Mana shunaqa chiroyli qilib topshiraman, bom. Olib borgan vaqtimizda mana. Nima deyapti? Voy, mashalloh. Muzikasi yaxshi eshitilmayotgan bo'lishi mumkin. Chiroyli qilib o'zimiz eshittiramiz buni mana. Gap yo'qmi? Ya, mana bu joyi ham ochilibdi. Ya, bagaj ochilyapti mana. Hey! Mana shu mashinada, mana mashinani his qilinglar deyman-da mana. Ana konsert. Mana bokovoylari ham. Yorib tashladi lekin Tesla вообще умный mashina ekan. Maza qilib lekin akalar, opalar, hammangizga nasib qilsin. Yutib olishinglar mumkin. Tepada nomerimizga yozing 799 922 1991 ga Telegramdan salom deb yozing, karta raqamlarini beramiz. Tez qatnashib qoling. Oppog'oy, xudo xolasa sizniki bo'lishi mumkin. Xizmatingizdamiz. O'yinlar chestni ko'ryapsiz-ku, 1000 dan ziyod mashina topshirib tashlaganmiz. Xudo xolasa keyingi toychoq mana shu Tesla sizni uyingizga borsin. Omad. Malibu 2, 3 dona Spark ham bor. Ketdik, go. Hozir yozing, biletlar chegaralangan.